Kim ko'ribdir, ey ko'ngil, ahli jahondan yaxshilik? Kimki ondin yaxshi yo'q, ko'z tutma ondin yaxshilik. Gar zamonni nayl qilsam, ayb qilma, ey rafiq. Ko'rmadim hargiz netoyin bu zamondan yaxshilik. Dilrabolardan yomonlik keldi mahzun ko'nglima. Kelmadi jonimga hech oromu jondan yaxshilik. Ey ko'ngil, chun yaxshidan ko'rding yomonlik asli ko'p. Endi ko'z tutmoq nemani har yomondan yaxshilik. Bori elga yaxshilik qilg'inki mundan yaxshi yo'q. Kim degaylar dahri aro qoldi falotdan yaxshilik. Yaxshilik ahli jahondan Bobur kibi. Kim ko'ribdir, ey ko'ngil, ahli jahondan.